Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Moziyga sayohat ko'rsatuvimizning navbatdagi soni yana efirda. Biz ushbu ko'rsatuvimizni Termiz davlat muzey qo'riqxonasidan olib boryapmiz. Mazkur muzey 5 bo'limdan iborat bo'lib, ko'rsatuvimizning bu galgi sonida arxeologiya bo'limi haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Buning uchun muzeyga Termiz davlat universiteti katta o'qituvchisi, tarix fanlari falsafa doktori Odilaka Hamidovni taklif etganmiz. Avvalambor xush kelibsiz. Keling, hozir bizga mana shu muzeyning arxeologiya bo'limi haqida bir ma'lumot berib o'tsangiz, arxeologiya bo'limidagi eksponatlar haqida to'xtalib o'tsangiz. Avvalambor aytib o'tishim lozim, Surxon zaminini, ya'ni qadimda Baqtriya yoki O'rta asrlarda Shimoliy Tohiriston hududlari deb aytilgan aynan shu zamin, ya'ni Baqtriya o'lkasi arxeologlar makkasi hisoblanadi. Qaysiki ma'noda bu yerda kelgan har bitta arxeolog o'zining ilmiy tadqiqoti uchun ko'plab o'sha moddiy madaniyat namunalariga, ko'plab yodgorliklarga, deyarli o'sha inson paydo bo'lgan davrdan to so'nggi o'rta asrlarga qadar bo'lgan yodgorliklarni o'z ichiga oluvchi ilmiy tadqiqotlarni amalga oshirish mumkin. Baqtriya Tohiriston, ya'ni Surxon zaminida O'rta Osiyo bo'yicha eng qadimgi tasviriy san'at namunalari yoki O'rta Osiyo bo'yicha eng qadimgi o'sha Neandertal bolaning bosh suyagi va shu kabi ko'plab topilmalar topilgan bo'lib, Surxon zamini tarixida Baqtriya tarixida alohida o'rin tutuvchi tarixiy bosqichlardan biri bu albatta miloddan avvalgi 3-2 mingyilliklarda o'z ichiga oluvchi bronza davri hisoblanadi. Bronza davri insoniyat tarixida o'ziga xos o'ringa ega bo'lib, bu davrda o'sha mexanika harakatni ifodalovchi g'ildirakning kashf etilganligini yoki kulolchilik charxining kashf etilganligini yoki o'sha aynan neolit davridan ortiqcha mahsulotning paydo bo'lishidan so'ng aynan demak o'sha ilk sotsial tabaqalanish shahar davlatlarining shaharlarning paydo bo'lishini ham ko'rishimiz mumkin. Aynan Surxon zaminida O'zbekiston bo'yicha eng qadimgi shahar, shahar davlat, shuningdek o'zida eng qadimgi ibodatxonani joy qilgan qadimgi yodgorliklar topilgan bo'lib, bu o'ziga xos jahon arxeologiyasida katta o'rin tutuvchi Jarqo'ton yodgorligi, Sopol tipi yodgorligi va aynan o'sha umumiy nom bilan aytiladigan bo'lsak, Sopol madaniyati yodgorliklari hisoblanadi. Aynan ushbu muzeyning bronza davri ekspozitsiyasida Sopol madaniyatiga oid yodgorliklardan topilgan ko'plab moddiy madaniyat namunalari, jumladan metal buyumlar, kulolchilik buyumlari, tosh buyumlari yoki turlari bo'yicha aytadigan bo'lsak, masalan, metal buyumlardan o'sha bilak uzuk, uzuk, sirg'alar yoki tosh buyumlardan o'sha bemalol namunalar asosida aytadigan bo'lsak, masalan, qadoq tosh yoki yorg'uchoq toshi, yorg'uchoqning yuqori toshi, keli, keli sopi yoki kulolchilik buyumlaridan demak vaza, piyola, piyolasimon idishlar yoki o'sha xumlar, xumchalar shu kabi ko'plab turdagi noyob namunalar topilgan. Endi avvalambor aytib o'tishimiz lozim, Sopol madaniyati ushbu hududda o'ziga xos monumental me'morchilikni o'zida aks etganligi uchun shuningdek o'sha o'ziga xos yirik madaniyat ekanligi uchun o'sha Baqtriya davridagi ushbu madaniyat lokal mahalliy ko'rinishi Sopol madaniyat deb ataladiki, O'rta Osiyo bo'yicha umumiy nomda bu butun dunyo arxeologlari tomonidan Oks sivilizatsiyasi deb ataladi. Oks sivilizatsiyasi o'sha miloddan avvalgi 3-2 mingyillikda o'zida o'sha shahar davlat funksiyasini aks ettirgan yirik bir madaniy hodisa sifatida jahon olimlari tomonidan e'tirof etilgan. Bu eksponatlar qaysi davrga oid va qayerdan topilgan? Aytib o'tganimdek, bu eksponatlarning ko'pchilik qismi, demak, o'sha bronza davri yodgorliklaridan topilgan bo'lib, masalan, birinchi raqamli eksponatlarimiz, bular ko'pchiligi o'sha turli xil toshlardan yoki kulolchilik buyumlardan yasalgan bo'lib, o'ziga xos, demak, o'sha to'quvchilik jarayonida katta o'rin tutuvchi uchuq bosh vazifasini bajargan. Shuningdek, uning yana ko'plab xususiyatlari, funksiyalari keltirib o'tiladi. Ba'zida toshdan yasalgan uchuq boshlar o'ziga xos, demak, bezaklar bilan ifodalanganligini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda, demak, ikkinchi raqamli topilmamizda bu toshdan yasalgan paykon uchlari bo'lib, o'zi o'q yoyining ixtiro qilinishi miloddan avvalgi 10-chi mingyillikda mezolit davriga borib taqaladi. Mezolit davrida borib taqilgan o'q yoyining ixtiro qilinishi keyinchalik o'sha bronza davrida ham kelib, shu o'q yoy bo'yicha paykon uchlari bo'yicha ko'plab
ishlar amalga oshirilgan bo'lib, ular toshdan o'sha qismlarga bo'lib-bo'lib, o'sha chaqmoq toshini qismlarga bo'lib-bo'lib, xuddi shunday ko'rinishdagi, nihoyatda chiroyli ko'rinishdagi o'sha paykon ishlari yasalgan bo'lib, bu paykon ishlari o'sha davr, ya'ni bronza davri aholisining o'sha ovchilik yoki o'zini mudofa qilish holatlari uchun yoki albatta paykon uchlari bo'ladigan bo'lsak, bu uzoqqa yo'naltiruvchi qurollarni o'zida, demak, xususiyatlarini ifodalovchi paykon uchlari hisoblangan va bu bronza davri yodgorliklaridan topilgan o'ziga xos ko'plab uchraydigan namunalardan biri hisoblanadi. Aytib o'tishim lozim, Surxondaryo hududida ushbu topilmalar, demak, o'sha Jarqo'ton, Sopol tipi yodgorliklardan aniqlangan. Shu bilan birgalikda ekspozitsiyamizda o'sha Jarqo'ton yodgorligining ibodatxonasining tarixi ham keltirilgan bo'lib, bevosita tomoshabinlar tomonidan ushbu ibodatxonaning ko'rinishi qanday bo'lgan, unda qanday me'moriy arxitekturaviy belgilar, qismlar aks etganligini yoki minoralar sonini bemalol o'z ko'zlari bilan ko'rish mumkin va qadimgi ajdodlarimizning arxitekturasi, ya'ni me'morchiligi bo'yicha ko'plab tasavvurga ega bo'lishimiz mumkin. Keyingi topilmalarda qarab chiqadigan bo'lsak, bu toshdan yasalgan turli xil topilmalar, ya'ni sferoidlar hisoblanadi va aylana shaklidagi toshlar nihoyatda silliqlab, o'ziga xos o'sha ko'rinishga keltirib, yengil toshlar, ular palaxmon toshlari sifatida foydalanilgan. Ushbu palaxmon toshlari ular ham uzoqqa yo'naltiruvchi, o'ziga xos gangituvchi xususiyatga ega bo'lgan tosh qurollar hisoblanadi. Ya'ni uzoqda turgan ko'plab shaxslarni o'ziga xos gangitish xususiyatiga ega bo'lgan mudofaa turidagi yoki hujum turidagi tosh qurollar hisoblanadi. Bronza davri yodgorliklarida bunday tosh palaxmonlar ko'p uchrashini kuzatishimiz mumkin. Keyingi topilmalarimiz bu ham o'sha tariftika metal buyumlar topilmalari hisoblanadi. Bronza davrida Jarqo'tonda Sopol tipi yodgorligida qabrlardan yoki yodgorliklarning ma'lum bir qismlaridan o'sha ayollarimizning yoki o'sha aholining taqinchoqlarini o'zida aks ettiruvchi qo'l qismiga yoki bo'yin qismiga yoki bosh qismiga kabi o'sha bezatish vazifasini o'zida aks ettirgan taqinchoqlarni ko'rishimiz mumkin. Mana masalan ekspozitsiyamizda o'sha bilaguzuklarni yoki uzuklarni ko'rishimiz mumkinki, bu o'zi qadimgi aholimizning estetik qarashlarini, go'zallikka oid bo'lgan o'sha qarashlarini o'zida aks ettirgan. Shuningdek turli xil toshlardan, turli xil xomashyoga ega bo'lgan toshlardan yasalgan shakllarga ega bo'lgan o'sha munchoq toshlari ham bu yerda aks ettirilgan. Endi kichik mitti topilmalar turiga, ya'ni o'sha kuydirilgan loydan, ya'ni terrakota deyiladi, terrakota ko'rinishidagi yoki kulolchilik buyumlari, o'sha kulolchilik loydan o'ziga xos shakllarga keltirgan turli xil zoomorf haykalchalar. Zoomorf degan bu o'sha hayvon ko'rinishidagi turli xil haykalchalar bor. Olimlar tomonidan o'yinchoq vazifasini o'taganligini yoki ma'lum bir ma'noda totemizm qarashlari bor, o'sha hayvonga sig'inish yoki hayvonga bir e'tiqod qilish yoki hayvonni bir muqaddas bilish tushunchalari aks etgan o'ziga xos qarashlar hisoblangan. O'sha zoomorfik qarashlar o'sha mashhur ma'lum bir terrakota haykalchalarda o'z aksini topgan. Men boya o'sha taqinchoqlarning o'ziga xos xususiyatlarini aytib o'tishim bilan birgalikda shu bilan taqinchoqlarning yana bir turi bor, bu to'g'nog'ichlar hisoblanadi. To'g'nog'ichlar turli xil ko'rinishda, turli xil xomashyolarda, hatto toshlarda yasalgan ham holatlar bor. Yengil toshlardan albatta. To'g'nog'ichlar o'sha bir qarich uzunligida bo'lib, o'sha ayolning yoki uzun sochli erkakning sochlarini yig'ib, ma'lum bir ma'noda o'sha, demak, biriktirib qo'yishdi, bezak sifatida foydalanilgan bunday to'g'nog'ichlar va bu to'g'nog'ichlarning bosh qismida ba'zida turli xil shakllar, hayvonlarning tasvirlari yoki ba'zi bir holatda o'sha geometrik figuralar aks etgan bo'lib, ba'zida bular totemistik qarashlarni o'z aks etgan, ba'zida bezak vazifasini bajargan, ba'zida geometrik qarashlar muhr vazifasini ham bajargan. Ya'ni o'sha boshidan olib bevosita o'sha kerakli yumshoq jismga o'sha o'z belgisini qoldirish xususiyatlarini ko'rishimiz mumkin. Aynan xuddi shunday to'g'nog'ichlar ushbu muzeyning ekspozitsiyasidan o'rin olgan. Endi aytib o'tishim lozim, bronza davri texnologiyasida, bronza davri hunarmandchiligida kulolchilik alohida o'rin tutadi. Kulolchilikning paydo bo'lishi butun dunyo bo'yicha neolit davridan hisoblanadi. Neolit miloddan avvalgi 6-4 minglarni o'z ichiga olgan bo'lib, neolit davrida kulolchilik paydo bo'lgan. Dastlab kulolchilik charxi bo'lmagan, kulolchilik buyumlari qo'lda, yoqma usulda yoki lenta uslubida yasalgan. Buni biz joy tun,
o'sha Turkmanistonda joylashgan yoki o'sha zamonbobi kabi yodgorliklardan keyinchalik ko'rishimiz mumkin. Surxondaryo hududida eng qadimgi o'sha kulolchilik buyumlari Sopol tepa, Jarqo'ton kabi bronz davr yodgorliklarda aniqlangan bo'lsa, aynan bronza davrida kelib kulolchilikda kulolchilik charxi texnikasi kashf etiladi va kulolchilik buyumlari nihoyatda tez harakatlantiruvchi yoki sekin harakatlantiruvchi turli xil usullarni qo'llagan holatda sifatli kulolchilik buyumlari olingan. Ushbu kulolchilik buyumlari turlari nihoyatda ko'p bo'lib, masalan, Ahmadali Asqarov tomonidan, ya'ni Sopol madaniyatini o'rganib, fanga kiritgan akademik olimimiz tomonidan bir nechta tiplarga bo'lib o'rganilgan. Hozirgi kunda fransuz olimasi Eliz Lunoning dissertatsiyasida Ok sivilizatsiyasi, shu bilan birgalikda Sopol madaniyati kulolchiligi nihoyatda yorqin qilib o'rganilmoqda. Shu bilan birgalikda ko'plab ustozlarimiz ham tomonidan o'rganilgan bo'lib, bu kulolchilik buyumlarining o'ziga xos xususiyati shundan iboratki, nihoyatda o'ta sifatli qilib, estetik jihatdan nihoyatda go'zal qilib yasalgan. Bevosita muzeyga kelib tashrif buyuruvchi tomoshabinlar, muzeyga tashrif buyuruvchilar aynan o'sha bronza davri, ya'ni bundan 3,5 ming, 4 ming yil oldingi ajdodlarimizning kulolchilik buyumlarini aynan shu muzeyda ko'rish mumkin va ularning sifatiga, go'zalligiga, texnikasiga, estetik qarashlariga bevosita baho berishlari mumkin. Bevosita shu ekspozitsiya ko'rib o'tishimiz mumkin vaza ko'rinishidagi idishlar. Hozirda ham vaza ko'rinishidagi o'sha idishlar, demak, o'sha dasturxonning o'rtasida har xil mevalarni, turli xil ko'rinishdagi mevalarni qo'yishda ishlatiladi va bunday idishlar bayrambob idishlar hisoblanadi. Aynan o'sha rus tilida paradniy deyiladi. Bevosita dabdabali bazmlar uchun, dabdabali hodisalar uchun ishlatilgan o'ziga xos chiroyli ko'rinishdagi vazalar hisoblanadi. Hozir mana ko'rib guvohi bo'lyapmiz, mazkur kulolchilik buyumlarining hammasining rangi har xil. Qizil, oq. Bunga rang berilganmi yoki o'sha tuproq shunaqa? Avvalambor kulolchilik buyumlarining turli xil rangda bo'linishi albatta xomashyosiga ham bog'liq bo'lgan. Xomashyosiga turli xil o'sha tuproqning olingan joyiga, tuproq tarkibiga turli xil o'sha qo'shimcha pigmentlarning ishlatilishi va turli xil xususiyatlarga bog'liq. Bu albatta kulolchilik texnikasi bevosita o'rgangan. Aytib o'tishim kerak, bronza davri sopollari, ya'ni Sopol madaniyati sopollari bevosita oq tarkibli loydan ko'proq yasalganligi tilga olib o'tiladi. Uning tarkibiga turli xil qo'shimchalar kamroq qo'shilgan. Ya'ni o'sha sopolning maydalanganligi ba'zida bo'lishi mumkin yoki toshning maydalanganligi qisman bo'lishi mumkin. Ularning turli xil rangda bo'lishi ularning albatta qizdirilish, pishirilish jarayoniga ham ta'sir ko'rsatgan. Va ma'lum bir ma'noda aytib o'tishim kerak, kulolchilik xundonlari 2 yaruslik bo'ladigan bo'lsa, o'sha aynan 2 yaruslik kulolchilik xundonlarida bevosita kulolchilik buyumlarini pishirishda bevosita kislorod yetib boradigan hudud bo'ladi, kislorod yetib bormaydigan hudud bo'ladi va albatta o'sha temperaturaning yetib boradigan hududlari bo'ladi, yetib bormaydigan hududlari bo'ladi. O'sha temperatura nihoyatda yaxshi yetib borsa, sopol nihoyatda yaxshi pishirilgan va bu oq ko'rinishga yetib borgan. Agar ma'lum bir sopollar bir-biriga kegistirib qo'yilsa, tasavvur qilamiz, piyollar yoki o'sha vazasimon idishlar, bir necha xil idishlar, albatta ko'p sonli idishlar o'sha kulolchilik xundonni ichiga terilayotgan paytda bir-biriga kegistirilsa, o'sha kegistirilgan qismi ma'lum bir ma'noda temperatura yetib bormagan va o'sha temperatura yetib bormagan joylarda o'sha qizil rang yoki o'sha to'qroq rangni ko'rishimiz mumkin. Albatta bu o'sha davrdagi sopol pishirish an'anasi va sopol pishirish texnologiyasiga bog'liq hisoblangan. Bronz davrining oxiri, ilk temir asr boshlari miloddan avval 2 minglikning oxiri, 1 minglikning boshlariga to'g'ri keladi. Bu ilk temir asr deb ataladi. Surxondaryoda bu davr arxeologik davrlashtirish bo'yicha kuchuk 1, 2, 3 deb atalgan yoki sulolaviy davrlashtirish bo'yicha ahamoniylargacha bo'lgan qadimgi Baktriya davlati davri, shu bilan birgalikda o'sha miloddan avvalgi 6-chi, 4-chi asrlarda o'z ichiga olgan ahamoniylar davlati davri hisoblanadi. Aynan ushbu bo'limda shu davrlarda o'z ichiga olgan, shu bilan birgalikda ahamoniylardan keyingi Ellenizm davri, ya'ni Yunon Baktriya davlati davrini o'z ichiga olgan. Bu davrda o'sha ko'plab yodgorliklar Surxondaryo hududidan topilgan va o'sha yodgorliklardan topilgan turli xil ko'rinishdagi topilmalar ushbu ekspozitsiyadan o'rin olgan.
Davrning asosiy xususiyatlarini qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, ilk temir davriga kelib, temirdan yasalgan mehnat qurollari bevosita bronzadan yasalgan mehnat qurollar bilan birgalikda keng qo'llanila boshlanadi. 9-8 asrga kelganda bronza mehnat qurollari o'rnini temir qurollar egallay boshlaydi. Albatta, temirdan yasalgan mehnat qurollari ishning sifati, unumdorligini nihoyatda ko'proq oshirgan va o'z-o'zidan ortiqcha mahsulot yanada ko'paygan ijtimoiy tabaqalanish jarayonida bu narsa o'z ta'sirini ko'rsatgan. Shu bilan birgalikda o'sha turli xil mudofaalangan istehkomlar vujud kelishini boshlab berganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Tarixiy taraqqiyot qonunlariga ko'ra an'anaviylik prinsipi hamisha davom etgan, o'sha ajdodlardan olingan bir necha ming yillardan beri davom etayotgan traditsiya, ya'ni an'analar davom etgan va albatta yangi migratsiyalar tufayli yoki o'ziga xos kashfiyotlar, ibtidoiy tafakkur taraqqiyoti tarixning rivojlanishi tufayli bunga innovatsiyalar ham qilib turgan. Temirning paydo bo'lishi, kirib kelishi xuddi shunday innovatsiya vazifasini bajargan. Bu albatta o'sha o'troq dehqonchilikdan shug'ullanuvchi xalqlar orasida ham keng rivojlangan. Ma'lum bir ma'noda tasodifiy holatlar yoki shu bilan birgalikda izlanishlar tufayli temir rudasidan yasalgan rudaning qayta ishlanishi, xomashyoning qayta ishlanishi shu bilan temirning keng kirib kelishi albatta nihoyatda keng qiyos kasb etgan. Albatta O'rta Osiyo topilmalarida, O'rta Osiyo yodgorliklaridan temirdan yasalgan mehnat qurollari 6-4 asrlarda ham ma'lum bir sanoqli topiladi. Buni biz unutmasligimiz kerak, lekin temir asri deb yuritiladi. Sabab ikkita omil bor. Bu o'sha paytdagi o'sha temirdan yasalgan mehnat qurollarining keyingi davr mehnat qurollarini yasalish uchun xomashyo vazifasini o'tagan. Ya'ni bevosita ular ham o'sha ishlatilganligini ko'rishimiz mumkin. Silolaviy jihatdan bu davr o'sha qadimgi Baxtri davlati davri deydi. Miloddan avvalgi 7 asrda tashkil topganligi yozuv manbalarida o'sha arxeologik manbalar solishtirish orqali olimlarimiz tomonidan aytilgan. Keyingi davr albatta Ahamoniylar davlati davri deydi. Diniy dunyoqarash jihatdan bu davrda miloddan avvalgi 1000 yillikda Avesto an'analari asosida ilk zardushtilik keng tarqalganligini ko'rishimiz mumkin. Bu o'sha davrning moddiy madaniyatida o'z aksini topgan. Muzeyga tashrif buyuruvchi tomoshabinlar, tashrif buyuruvchilar tomonidan aynan muzey ekspozitsiyalarida shu davrga oid ko'plab topilmalarni tomosha qilishlari mumkin. Bevosita paloh montojlariga yoki o'sha aylanish shaklidagi buyumlarni ko'rishimiz mumkin va turli xil yodgorliklarning tasviri va albatta aytib o'tishim kerak, kulolchilik texnologiyasi yanada rivojlangan. O'sha yuqorida bronza davridagi sopolli madaniyat kulolchilik texnologiyasiga o'xshash bo'lgan, ammo shakl jihatdan yanada o'sha turli xillikda kasb etgan silindrokonik idishlar keng tarqalgan. Bu o'sha Ahamoniylargacha bo'lgan davr, shu bilan birgalikda o'sha Ahamoniylar davriga xos bo'lgan o'ziga xos shakl hisoblanadi. Bu arxeologlar tomonidan yodgorlikdan xuddi shunday shakldagi idishlarning topishi bevosita shu davrni belgilashda indikator vazifasini bajargan. Stakanlardan eng kichik idishlardan eng yuqori katta idishlargacha o'sha keng hajmli idishlargacha ko'rib o'tishimiz mumkinki, silindr ko'rinishda va o'sha silindr o'sha tak qismiga yaqin kelgan holatda ichki tomonga burilish holatlarini ko'rishimiz mumkin va bu geometrik tilda adabiyotlarda keltirib o'tilgan o'sha silindrokonik idishlar deb ataladi. Tez yuritiladigan kulolchilik sharhida sifatli qilib ishlanganligini ko'rishimiz mumkin. Ammo shu bilan birgalikda kulolchilik buyumlari bilan birgalikda Ahamoniylar davrida, Ahamoniylardan oldingi davrida tosh taroshlik san'ati, toshdan keng foydalanish yo'qolib qolmagan. Shu Ko'xtang tog' tizmasidagi yoki Hisor tog' tizmalarida, Bobo tog'da, aslan Ko'xtang tog' tizmasidagi o'sha toshlardan unumli foydalanish borasida ko'plab topilmalarni ko'rishimiz mumkin. Aynan qadimgi ajdodlarimiz unumli foydalanish borasida shunday topilmalardan biri albatta tosh topilmalar orasida eng ko'p uchraydigan bu o'sha o'g'ircha va o'g'ir dasta hisoblanadi. Yoki agar kattaligini hisobga olsak, keli yoki keli sopa. Unda albatta bug'doy yoki maydalanuvchi donlarni ezish uchun ishlatiladigan vazifalarni ko'rishimiz mumkin. Yoki Avestoda keltirib o'tilgan o'sha xam giyohining o'sha xaoman tayyorlashda ishlatilganligini aytib o'tishadi, o'sha o'g'ircha va o'g'ir dastani. Shuning uchun o'sha davrdagi tosh topilmalar orasida keli, keli sopi sifatli xlorit toshlardan yasalgan. Endi siz bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat, hozir qaysi bo'lim haqida bizga ma'lumotlar berib o'tasiz?
Avvalo tashriflaringiz uchun katta rahmat. Mana shu Surxon vohasining tarixiga, madaniyatiga bo'lgan xalqning, yosh avlodning e'tiboriga mana shunaqangi teleko'rsatuvlarni namoyish etishda jonbozlik ko'rsatganlaringiz uchun kattadan katta rahmat. Hozir biz yuqorida aytib o'tganingizdek, ustoz Odil aka Hamidovni Surxon vohasining bronza va ilk temir asr yodgorliklari to'g'risida qiziqarli, qimmatli ma'lumotlarga boy fikrlarini tinglab xabar bo'ldik. Endi biz hozir mana shu zalimizda ekspozitsiyada joylashgan yodgorliklar to'g'risida qo'yilgan eksponatlar yoki shu yodgorliklardan keltirilgan foto surat namunalari to'g'risida ham fikr almashamiz. Hozir mana shu turgan zalimiz Yunon Baktriya podshohligi davri miloddan avvalgi 3-2 asr oxiri, Kushon podshohligi davri miloddan avvalgi 1-3 asrlar va Tohoriston ilk o'rta asrlar davridagi zalda turibmiz. Tohoriston ilk o'rta asrlar davri zal haqida gaplashadigan bo'lsak, Surxon vohasining ilk o'rta asrlar davri yodgorliklari, moddiy madaniyati va Surxon vohasida aniqlangan ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy madaniyat izlari qoldirilgan yodgorliklar olib borilgan arxeologik qazishmalardan chiqqan eksponatlar to'g'risida ham qisqacha ma'lumotga ega bo'lamiz. Hozir mana biz ko'rib turgan suratdagi yodgorlikning ko'rinishi bu Qirqiz qalasi deyiladi. Qirqiz qalasi bu Surxondaryo viloyatining Termiz tumanida, ya'ni Termiz tumanida joylashgan yodgorlik hisoblanib, bu yodgorlik shu 10-chi asrdan berida hayot boshlangan degan farz taxminlar bor. Bu qazishmalarda topilgan osorat qillari va moddiy manbalar orqali aniqlangan. Bu yodgorlikda mana shunga holatga kelib qolish sabab endi bilamizki, yurtimizda qanchadan-qancha jangu jadallar, bosqinlar, deylik, mana shu 13-chi asrda mo'g'ullarning yurtimizga, xususan shu Termizning egallanishidagi ko'pdan-ko'p yodgorliklarimizda xonavayron bo'lganini ko'rishimiz mumkin va vayron etilgan. Bu yodgorliklar mustaqillikdan keyin mana shunday yodgorliklarda olib borilgan rekonstruksiya, restavratsiya ishlari natijasida yodgorlikni bilamizki, yarimigacha pishgan g'ishtdan shu asl holatini asrab avaylash uchun qilingan sa'y-harakatlar. Bu imorat nega aynan Qirqiz deb ataladi? Endi Qirqiz deyilishiga sabab bilamizki, Qoraqalpoq eposida ham Qirqiz dostoni bor. Keyin esa bizni mana shu Qirqiz degani bu endi bu o'sha paytda Qirqiz, ya'ni bu yerda 40 ta qiz ta'lim olgan bir dargoh, akademiya bo'lgan degan farazlarim bor. Chunki bu yerda talab ilm faqat 40 ta qiz o'sha yerdan chiqmay, xuddi bular asrga olingandek toat ibodatda bo'lib, shu ilm o'rganishga o'zini umrini bag'ishlagan. Turli xil rivoyatlar bor. 40 qiz de, endi bu 40 ta qiz degani 40 qizdan qolgan yodgorlikmi degan ma'nolarni ham keltirib chiqadi. Chunki 40 qiz yodgorligi respublikamizning Toshkent viloyatining Ohangaron tumanida, keyin esa Qoraqalpoq episo 40 qiz dostoni, keyin esa Surxon vohasidagi Termiz tumanida joylashgan 40 qiz yodgorlik. Bu yerda ba'zi bir manbalarda Al-Hakimat Termiziyning qizlaridan bo'lgan talibi ilmlardan qiziga ham shu yerda dars berilib, shu yerda 40 ta qizi ilm oshirilgan degan farazlarim. Chunki bilamizki, O'rta Osiyoga shu Surxon vohasiga islom dini kirib kelgungacha bo'lgan yodgorliklarda bilamizki, bu yerda turli xil dinlar mavjud bo'lgan. Deylik, shu umuman O'rta Osiyoda ilk o'rta asrlarda shamoniylik, bu asosan chorvadorlar xalq orasida tarqalgan dinlar va o'sha yerda sug'diy va turkiy xalqlarda tarqalgan dinlarni ham til ko'rinishlari saqlanib qolgan. Zardushtilik dini ham bu yerda mavjud edi. Zardushtilik bilamizki, bu olov ibodatxonasi bo'lib, olovga topinib sig'inishgan, otashvarasi bo'lishgan. Shuning uchun keyin bu yerda mana shu yodgorlik asrga oid bo'lgan osoratqalar joylashganini ko'rishimiz mumkin. Masalan, kichik ko'zacha, katta xum, keyin esa shamdonlar, asosan shu kulolchilik yuqori darajada o'sha paytda rivojlanganidan dalolat beradi. Hozir keling, osoratqalarga to'xtalishdan oldin o'sha mahalliy aholi orasida mazkur yodgorlik bo'yicha ko'plab o'sha rivoyatlar bor. Bular qanchalik asosli? Kimdir aytganingizdek 40 ta qiz kelib o'qigan deydi. Aslida bu imorat qanaqa imorat bo'lgan? Aslida bu imorat ko'rishingiz mumkinki, imoratning tarixida o'zi 4 tomonida burj qurilgan. Burj shunaqa bu asosan mudofaa inshooti sifatida qo'llanilgan. Shu shaharda turli xil yovuz bostirib keluvchi dushmanlardan himoyalash maqsadida u yerda kuzatib turishgan. Chunki dushman xiyla qilmoqchi bo'lgan taqdirda ham boshqa qo'shinma askarlari xabardor etish maqsadida 4 tomonda burj shunaqlar bo'lgan. Bu esa kecha kunduz qo'riqlangan. Maqsad endi bilamizki, xalqimizda biron bir tarixiy yodgorlikka bo'lgan e'tibor yoki asrashga qaratilgan sa'y-harakat natijasida xalqni og'zidan og'ziga o'tib keladigan rivoyat, naql, hikoyalar degandek rivoyatda ham ma'lum bir ma'noda ma'no bor. Chunki tarix silsilasida bilamizki,
har bir bosqinga uchragan yodgorlik bo'ladimi, shahar bo'ladimi, o'sha yerdan baribir bosqinchini yoki o'sha yerda yashagan xalqni moddiy madaniyat izlari topiladi. O'sha moddiy madaniyat izlari topilishiga qarab asoslanib arxeolog olimlarimiz tomonidan o'zining shu ilmiy asoslangan xulosalarini berib o'tadi. Hozir mana kitoblarda ko'p o'qiymiz, arxeolog olimlar tomonidan qazishma ishlari olib borilgan, unda o'sha Amir Temur tangalar topilgan deyishadi. Shu qanchalik to'g'ri? To'g'ri, chunki mana bilamizki, Amir Temur o'zi buyuk davlat arbobi sifatida shu Termiz yaqinidagi buyoq qishlog'ida o'zi yalovbardor bayroqni tortiq qilib, bu davlat ramzi sifatida qabul qilgan ustozi Shayx Shamsiddin Kaldan. Chunki Termizni mana shunday ramz sifatida qo'llanish va bu yerdan temir va temuriylar davriga oid bo'lgan tangalarning topilishi ham O'rta Osiyo hududida temuriylar davlatining kuch qudrati naqadar buyuk ekanligidan dalolat beradi va temuriylar davrida zarb qilingan tangalarning badiiy qiymati yuqori bo'lgan. Chunki kumush, mis tangalardan zarb qilingan tangalar, tangalarda esa o'sha hududda asosan davlat ramzi sifatida muhr tushirilgan muhrlar va undan so'ng esa davlatning ramz sifatida bayroq ham aks ettirilgan. Bu ish esa aslida davlatni belgisini belgilagan va shu undan keyin esa Mirzo Ulug'bek, ya'ni Temuriylar davri jajarasining davomchisi sifatida Mirzo Ulug'bek tangalari ham o'sha Temuriylar davridagi xususan Termiz yaqinidagi yodgorliklarda topilgan. Bu esa bu o'rta asrlar rivojlangan o'rta asrlar bosqichida ko'plab bunday tangalar uchraydi. Bunday tangalar esa muzeylarimiz, balki nafaqat muzeylar, balki dunyo jahon muzeylarida ham bu tangalar namoyish etishini ko'rishimiz mumkin. Keling endi mana bu eksponatlar haqida bir batafsil ma'lumot berib o'ting. Bu xumdonlar qayerdan topilgan? Qaysinchi asrlarga tegishli? Bu ko'rib turgan ko'zachamiz, ko'zamiz mana hozir ko'rib turibmizki, og'iz qismi saqlanmagan holatda topilgan bo'lib, saqlanish holati yaxshi. Bu oq tuproqdan ishlangan bo'lib, yon atrofiga qo'l izlari bilan aylana shaklida turli xil naqshlar qo'llanilgan. Chunki har bir eksponatdagi ornament, ya'ni naqsh ma'lum bir ramziy ma'noga ega bo'lgan. Bu sopolda ishlanishini ko'rishingiz mumkin, chunki kulolchilik charxida yasalgan deyapsiz. O'z kulolchilik charxida yasalgan topilmalarning ko'pchiligi nafis, sifatli bo'ladi. Bu esa ishlangan mana tuproqdagi oq tuproqdan ishlangan. Bunga angob qo'llanilmagan. Chunki ba'zi bir eksponatlar bilamiz, qizil tuproqdan sifat, loy sifat rang beriladi. Bu esa angob deyiladi. Bu ko'rib turgan shamdonimiz esa bu o'sha 10-11 asrlarga oid bo'lib, shu Termiz hududidagi yodgorliklar, ya'ni shu 40 atrofidagi yodgorliklardan topilgan bo'lib, xonani yorug'ich sifatida foydalanilgan. Bu ko'rib turgan xumimiz esa asosan don va suyuqlik mahsulotlarini saqlashda ishlatilgan. Buni ham ishlanishda ko'rishimiz mumkinki, kulolchilik xumdonlarida pishirilgan bunday idishlar sabab olov yaxshi qizitilgan, olov yaxshi qizitilgandan keyin yon atrofga qurimagan holatda turli xil naqshlar yoki barmoq izlari tushirilib, qabrtma naqshlar berilgan va og'iz qismi esa tusqish ushlash uchun mustahkam qilib ishlangan qalinroq sifatda. Bu yerda joylashgan eksponatlarimiz esa sopol quvurlar. Sopol quvurlar bilamizki, faraz qiling, hozirgi rivojlangan davlatlar yoki shaharlarni ko'rishimiz mumkin, shaharga suv olib kelish yoki suvning shahardan chiqib ketishiga doimo suv quvurlar kerak bo'lgan. Osha suv quvurlarni biz dastlabki demizdek bo'ladi, chunki o'rta asrlarda bu narsa o'zining keskin yuqori ko'tarilishiga erishgan. Suv quvurlar ham shu 11-12 asrlarga oid bo'lib, suv quvurlar aholi shaharga suv kirgan va shahardan toza suvni kirib kelishini ta'minlagan. Chiqindi suvlar esa mana shunday suv maxsus turbalar orqali shahardan tashqari atrofga chiqib, tozalikni asrab turgan asosan. Aynan bu quvurlar Surxondaryo viloyatining qaysi hududidan topilgan? Bunday quvurlar asosan deylik, yuqorida ta'kidlangandek, bronza davridan ilk shu Jarqo'ton yodgorligida ilk shahar madaniyati aniqlangan yodgorlikda suv quvurlari topilgan. Bu esa mana shunday suv quvurlarining mavjudligi shaharning alomatidan belgisi. Sabab o'sha Surxondaryodagi yodgorliklarda uchragan mana shunday suv quvurlari bor bo'lgan makon topgan yodgorliklarda asosan shahar madaniyati shakllangan. Denov tumanidagi Xolchayon tarixiy yodgorligiga borganimizda aynan mana shunday quvurlarning mavjudligini ham ko'rdik. To'g'ri. Bevosita quvurlar ham bular bilan bog'liq. Bog'liq, chunki endi bilamizki, yurtimizda shu Kushonlar imperiyasi hukmron qilgan davrda eng yirik shahri poytaxt sifatida Dalarzin tepa yodgorligi nazarda tutilsa, undan so'ng keyingi bosqichi Xolchayon yodgorligi. Xolchayon yodgorligi ham Kushon davri yodgorliklarining muhim yodgorliklaridan biri hisoblanadi. U yerda ham shahar alomatlari bor. Chunki yodgorlik chiroyli tarix asosida qurilgan, o'sha yerda ham har xil suv quvurlar topilgan. Suv quvurlarining ham qo'llanilishi xonalarning shu ichki tuzilishiga qarabdan, masalan bir xili
suv quvurlar bir-biriga kiygiziladigan holatda ishlangan. Ketma-ket qabartma mana bunda ichiga kiriladigan tarzda ishlangan va baqvol ishlangan. Chunki bu ertaga qo'yish o'rnatish jarayonida ham bu pishirilgan. Chunki sinib ketmasligi uchun yoki yorilib ketmasligi uchun pishiq qilib ishlangan, qalinroq sifatda qilingan. Bu esa yodgorlikdan chiqqan mana asoratlarda o'z aksini topib turibdi. Bu yerda tasvirlari, suratlari esa yuqorida aytganimizdek 40 yodgorligi. 40 yodgorligidan shu boya aytib o'tganimizdek mana ichki tarixi quba shaklida qurilgan g'ishtdagi imoratlar va yodgorlik atrofida o'z asosan shu mahalliy aholi vakillari istiqomat qiladi. Mahalliy aholi vakillarining ham bildirishicha bu yerga ko'pdan ko'p xorijiy va mahalliy turistlarning tashrifi ko'zda tutiladi. Bu kelgan har bir tashrifchida o'zgacha bir qiziqish, bir tarixga bo'lgan e'tiborni kuchaytiradi. Shuning uchun ham bu yodgorliklarimiz kelajakka mana shu bizdan keyingi avlodga ham siz bilan biz hozir ko'rib turgandek darajada yetkazishimiz uchun biz hozirdanoq muhim bir ishlarni qivol belgilab rejalashtirib olishimiz kerak. Shuning uchun mana sizlarni hozir tashrifingiz chog'ida shu narsani ta'kidlab o'tish kerakki, madaniy, moddiy, madaniy meros yodgorliklariga bo'lgan e'tibor avvalgi yillarga qaraganda e'tibor kuchaydi. Bu e'tibor kuchaygan sabab mana bizda Termiz davlat muzey qoraxonasiga biriktirib berilgan yodgorliklar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Endi bu yerda vitrinamizda joylashgan ekspozitsiyada joylashgan simob ko'zachalarni ko'rishimiz mumkin. Simob ko'zachalar deb nima uchun simob ko'zachalar? Bunda ham turli xil talqinlar bor. Bu simob ko'zachalar aslida eski Termiz hududidagi yodgorliklar ko'plab uchraydi. 11-12 asrlardan boshlab simob ko'zachalar aslida qimmatbaho shu suyuqliklar solingan va olib yurilgan deyiladi. Ikkinchi navbatda bu juda pishiq 3000 gradusgacha bo'lgan haroratda ishlangan shu tuproqni va kuchli harorat natijasida qorayib ketishini ko'rishimiz mumkin va bularda ham talabiga qarab har xil doira shaklida siniq chiziq shaklidagi chiziqli ornamentlar qo'llanilgan. Simob ko'zachalar ikkinchi navbati bu shu janglarda dushmanga qarshi hamla sifatida buni ichiga neft solib ishlatilgan degan ham taxminlar bor farazda. Chunki buni hozir to'laqonli bir yakdil fikr sifatida bu narsa ishlab, bu xomashyo sifatida bu narsada ishlatilgan deb ayta olmasligimiz mumkin, lekin topilgan joylardagi olingan namunalarga qarab shu ikkita farazni ayta olishimiz mumkin. Keyingi vitrinamizda mana bu sopol xumlarda yoki shu qozonlarda ustini yovib qo'yadigan sopol qopoqlar bor. Bu sopol qopoqlar ham idishda hajmiga qarab ishlangan. Masalan, qozon deylik yoki katta xumlarda og'zini yopishda yoki bu qozonlarda ham yasalishiga qarab o'sha xonadonda yashaydigan aholi vakilining tabaqasini aniqlash mumkin bo'lganda, masalan, bir xil sopol qopqoqlar ko'rsinki, oddiy shaklda ishlangan. Bir xillarida esa juda jimjimador qilib naqshlar berilib, kichik ornamentli miniatur naqshlar deymizmi, o'shanday naqshlar qo'llanilgan. Sabab o'sha paytda talab va taklifga qarab bu xomashyo ishlab chiqarilgan va aholi tomonidan foydalanilgan. O'sha foydalangan yodgorliklardan qazishmalar chog'ida aniqlangan shu Termizning o'rta asrlar davriga oid yodgorliklardan topilgan namunalar mana bizda hozirda muzey qo'rxonamizda namoyish etib kelinmoqda. Hozir mana eksponatlar haqida batafsil ma'lumotlar berib o'tyapsiz. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Mazkur muzeyga, o'sha Termiz davlat muzey qo'rxonasiga Surxondaryo viloyatidagi nechta yodgorlik biriktirilgan? Termiz davlat muzey qo'rxonamizga mana bu viloyatimizning turli xil burchaklarida joylashgan tarixiy nuqtai nazardan juda qadimiy jahonga bemalol ayta olamizki, yodgorlik tarixi bilan o'sha hududda kechgan surolarlarning buyuk imperiyalari bilan o'zini nom qoldirgan deylik, masalan, Sho'rchi tumanida joylashgan Kushonlarning ilk shahri bo'lgan shu poytaxt sifatida e'tirof etilgan Dalvarzin tepa yodgorligi, Sherobod tumanida joylashgan Zarot soy qayta suratlari va Muzrabod tumanida joylashgan Oks Aleksandras deb aytilayotgan Kampir tepa yodgorligi va Termiz xuddi atrofida joylashgan Chingiz tepa, Qora tepa arxeologik yodgorliklari va buddaviylikning muhim inshootlaridan bo'lgan Zurmola stupasi. Mana shu yodgorliklar bizda shu muzeyimizda qaramog'ida desak bo'ladi. Chunki mana shu yodgorliklarning biriktirilishining ham asosiy sababi muzey qo'rxonaga biriktirilgan yodgorliklarda ertangi kunda shu muzeyning qaramog'ida ekanligi bu ertaga tashrif buyuruvchi yoki uni har qanday tabiiy ob-havo noqulaylik injiqlariga qaramay u yerda olib boriladigan yoki bo'ladigan eroziya korroziya holatlarini oldini olish maqsadi yoki uni
yon atroflarni obodonlashtirish maqsadida yoki kelajakda unda arxeologik qazishma ishlarini olib borishda ham muzeyni bevosita aloqadorligi natijasida amalga oshiriladi. Shu topilmalarni kelajakda muzeyimizda ko'rgazmalarni tashkil etishda va qo'shimcha shu ekspozitsiya ishlarini olib borishda o'sha hududda aniqlangan yodgorliklarni qazishmada olib kelingan osorat qilib namoyish etiladi. Mazkur zalda nechinchi asrlarga oid eksponatlar mavjud? Hozirga turib siz bilan biz guvoh bo'lib turgan bu zalimiz temir va temuriylar davri, Surxon vohasining shu 14-15 asrlar davri yodgorliklar va shu hududda topilgan arxeologik qazishmalarda aniqlangan osorat qalar namoyishga qo'yilgan va o'sha ekspozitsiya zallarimizning eng muhim chiroyli shu temuriylar davridagi osorat qalari sopol kulolchilik namunalarida batafsil tanishamiz. Temur va temuriylar davri deyishimizga sabab shu bilamizki, Amir Temur 1369-1370 yillarda shu Termiz yaqinda bu qishloqda ustozi Said Baraka tomonidan Yalovbardor shu davlat ramzi sifatida qabul qilib olgan va shu Termiz yaqindagi hudud nisbatiga shu bilamizki, nafaqat O'zbekiston, balki temuriylar davlatining ijtimoiy-siyosiy jarayonlar dunyoning turli xil muzeylarini ham ekspozitsiya zallarida o'zining shu osoratxalar bilan bezab turibdi. Mana shunday osoratxalarda mana shu ko'rib turgan namunalarimiz shu Termizning 14-15 asrlar ya'ni kulolchilik namunalari, ko'zachalar. Bu yerda mana tasvirda ko'rganimiz Al-Hakim at-Termiziy yodgorlik majmuasining ko'rinishi. Bu yodgorlik majmuasini turli xil yillarda arxeologik yon atrofida arxeologik rekonstruksiya ishlari olib borilgan va qazishmalar davomida qo'shimcha yodgorlik atrofida qabrlar topilgan. Bu yodgorlik ustidan Al-Hakim at-Termiziy bobomizda 822 yilda yashayotgan degan taxmin yillari keltiriladi. Bu kishini Al-Hakim deb atalishsa ham tibbiyot yo'nalishi shu hakimlik ham qilgan deyiladi. Insonlarni shu oyatlar bilan davolab komil shifo ato etgan deyiladi. Bu davr ekspozitsiya turgan bu kulolchilik namunalarida esa asosan shu ko'rishimiz mumkinki endi kosalarda, shokosalarda sirkor idishlar qo'llanila boshladi, sir berila boshlandi idishlarga. Shu 12 asrdan boshlab sir berish an'anasi yo'lga qo'yilgan bo'lsa, asosan shu temuriylar davriga kelib, bilamizki, me'morchilik inshootlariga gumbazlarda havo rangi, moy rang qo'llanila boshlangan. Bundan so'ng esa eksponatlardagi, masalan, osorat qalarida ham bu ranglarni ko'rishimiz mumkin. Masalan, yashil, havo rangi, o'sha qizg'ish jigarranglarni ham uchrashimiz mumkin. Shokosalarda asosan naqsh ornamentim qo'llanilgan. Bu har bir naqsh yoki chiziq bir ramziy ma'noga ega bo'lgan, o'sha ramziy ma'noni egaligi bo'lganligi ham shu foydalangan aholining o'sha davrdagi ijtimoiy, siyosiy, falsafiy qarashlarini o'zida mujassam etgan. Bu yodgorligimiz esa Termiz tumanida joylashgan Sulton Sodat yodgorligi hisoblanadi. Bu yerda ham Shayboniylar davrigacha bo'lgan hududni yodgorligicha bu yerda hayot shu 11-asr, 10-asrdan 17 asrgacha mavjud bo'lgan. Bu yodgorlik ham turli xil mana shu O'rta Osiyoda sodir bo'lgan bosqinlar natijasida talofat ko'rgan, vayron etilgan va hozirgi mustaqillikning sharofati tufayli bu yodgorlikda oxirgi shu yillarda qayta restoratsiya, konservatsiya ishlari amalga oshirildi. Bu yodgorlikda esa hozirda mahalliy va xorijiy tashrif buyuruvchilarga yaxshi xizmatni yo'lga qo'yib kelmoqda va o'sha hududda aniqlangan qazishmalarda topilgan, yon atrofida topilgan yodgorliklardan asosan mana shu xumlar va kichik hajmli ko'zalarni ko'rishimiz mumkin. Xumlar endi bu shu davrda asosan bilamizki, suyuqlik don mahsulotlar sifatida ishlatilgan va yaxshi pishitilgan va xumdonlarda pishitilgan bu kulolchilik namunalarida asosan mana barmoq izi tushirilgan va ba'zi shtampovi ornamentli naqshlar ham qo'llanilgan. Eski Termiz hududi atrofi va Termizni Termiz shohlar saroyi hududlarida ham mana shu yerda kechgan siyosiy jarayonlarda Sulton Sodat, Kokildorota va eski Termiz hududi atrofidagi yodgorliklarda Termiz shohlar saroyining ganch bezak namunalarini ham ko'rishimiz mumkin. Bu ganch bezaklar ohak toshdan ishlangan bo'lib, o'zida har xil islimiy, astarlik, xat kabi turlari ham o'zida aks ettirgan va uy ham ma'lum bir bilamizki, islom dinida shu islomiy alifbo harflarni ham me'morchilik inshootlarda qo'llanilishini ko'ramiz. Bu esa chiroyli bir binoga ko'rib bag'ishlab turgan. Hozir mana Termiz shohlar saroyi haqida so'z yuritayapsiz. Termiz shohlar saroyi asosan qanday saroy bo'lgan? Adabiyotlarda keltirilishicha u shahar tashqarisidagi hokimlarning qasrlari bo'lgan degan taxminlar bor. Bilamizki, Termiz saytlar yurti sifatida, payg'ambarlar saytlar yurti sifatida nazarda tutiladi. Bu esa istisno shu Termiz atrofi va unga tutash yondosh bo'lgan hududlarda arxitekturaviy yodgorliklarda aslan shu me'moriy ganch bezak
бөлеклерін көрішіміз мүмкін болса, ескі теріміз шақлар сарайы безеклер сұфат етіраф етілі. Жүден нафис ва жүден нақшынкар, бұл асосан бойаге ішіленішілі асосан пішетілген. Олуды қыздырылып, бемарлы безек сұфатты ішілетілген, оның ісі кетсе, охақташыларда қам рамзи мана ішіленген, нақшылар шүрілген. Бұл шо дәуірдегі іштимақ сиясы, мәдени кешкен сиясы жәрімлерді вақыт бір тұрыпчы бізге бір асасы манба сұфатты қолынанылады. Термин Шахвар Сарайы Сурхандария вулятының қазірге қайсы құдудларда жөлешкен? Енді ескі термин құдуд атырафлары, яғы термин Шахвар Сарайы деп атыраф етеген бұлсек, бұл біләміз ке 13-ші асырды моғылар басынында арда қан термин жүді қан көпталанды, вайран етілді, яңғылар болды, лекеген малым бір дәреже шу ядгарлықтардан мирас сифаты шу асарат қалар, мемориал мәшінде иншаатларда генч безек намуналар сақланып қалды. Бұлар енді асысан вайран етілген. Вайран етілгіш нәтижесінде шу бөлекләр, мәселен, шу топылмалар сақланып қалған ва мен бұл Сұлтан Садат ядгарлығы ян атрафындағы қалаларда хам шу Термиз Шахлар сарайыға ойт бүген мемориал генч безеклер топылған. Демек Термиз тұманы құдуды. Термиз тұманы құдудыдан шу Термиз шахры атрафы десеген бұл бала болмайды. Ескі термин сұлу деп айта аламыз. Шу бұлан маскүр бөлім, археология бөлімі өз якуніге етті менімше. Шу археология шу темір-темірілді дәуірі экспедициясында біз шу Сұрхан вақасының айнықсы шу термин шахры құдыз атрафыда кешкен сиясы мәдәни жәрәнлеріне вақы болдық, хабардар болдық. Мен шу бұлан археология бөлім дәуірі экспедициясы темірілді дәуірі бөлім бұлан якуланады. Музейнің үшінші қабаты этнография деп номланады. Ushbu bo'limda jam bo'lgan eksponatlar Surxon vohasiga xos milliy madaniyatni ko'z oldingizda gavdalantiradi. Hunarmandchilik namunalari, uy-ro'zg'or buyumlari, kashtachilik, gilamdo'zlik, chorvachilik va dehqonchilikka xos bo'lgan milliy eksponatlar bu yerga tashrif buyuruvchi har bir tomoshabin e'tiborini tortadi. Muzeyning mazkur bo'limidagi eksponatlar bilan yaqindan tanishish maqsadida biz mazkur muzeyga Termiz Davlat Universiteti o'qituvchisi, tarix fanlari nomzodi dotsent Nurullo aka Tursunovni taklif etganmiz. Avvalambor xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Rahmat. Nurullo aka, mazkur muzeyning etnografiya bo'limi juda ham bir chiroyli bo'lim, har bir tomoshabinni o'ziga tortadigan eksponatlari mavjud. Etnomadaniyat deganda biz bir narsani e'tiborga olishimiz kerak. Bu ma'naviy madaniyatimizda etnofolklor, o'sha xalq og'zaki ijodining ma'lum bir o'sha bilasiz rivoyatlar, o'tmishda ular orqali bizgacha yetib kelgan o'sha dostonlar, bundan tashqari dostonlar bilan birga o'tmishda biz uchun mumkin qadar aytishuvlar, turli xil o'sha marosimlarda, dehqonchilik marosimlarida aytiladigan dehqonchilik marosim qo'shiqlari yoki chorvachilik marosim qo'shiqlari, shu bilan birga etnomadaniyatda biz moddiy madaniyat qismini ham alohida o'rganamiz. Bu turar joylar hisoblanadi. Turar joylar, bundan tashqari turar joylar bilan birga aholining kiyim kechaklari, o'sha liboslar va eng muhim bo'lgan moddiy madaniyatimizning bu oziq-ovqat mahsulotlarini o'z ichiga oladi, ya'ni oziq-ovqatlar mahsulotlari bilan birga bo'lgan o'sha yog'ochdan qilingan, boriki sopoldan va bundan tashqari mana bugungi kunda bilasiz, transformatsiya o'zgarishlar bo'lishi natijasida bu ko'chma holatda transformatsiya natijasida plastmassa yoki turli xil idishlarda shunday bir holatlarni biz ko'ryapmizki, bu albatta o'z-o'zidan bugun bu birdaniga yetib kelmadi. Bunga asrlar davomida bizning ota-bobolarimizning, ajdodlarimizning milliy qadriyatlarimizga bo'lgan juda ham nima deydi, e'tiqodlari, ularni avaylab asraganliklari natijasida mana siz mana hozir ko'rib turibsiz, mana etnografiya bo'limining eksponatida mana biz sopoldan qilingan turli mana ko'zalarni ko'rib turibmiz. Ikki baldoqli ko'zaga e'tibor qiladigan bo'lsa, ikkalasini vazifasi ikki xil. Bittasi suv ishlatish uchun foydalanilgan. Ikki baldoqli ko'zani ko'rsak, ikkinchisi tom, ya'ni tom tayyorlangan. Bu yerda o'sha biz aytadigan ko'za sho'rva deymiz-ku, yoki uning boshqacha ko'rinishlarini biz ko'rishimiz mumkin. Bu ham, demak, bizning bir e'tiborga oladigan bo'lsak, demak, turli xil ko'rinishda o'sha tuvak, masalan, mana bu yerda ko'ringan. Mana demak, biz ko'zani, oftobani ko'rishimiz mumkin, mana o'sha sopoldan yasalgan. Demak, bu narsa bizning haqiqatdan ham Surxondaryo qadimdan o'sha etnografik makon ekanligini mana ko'rsatib turibdi. Birgina o'sha loydan yasalgan sopolning qanchalik biz uchun muhim ekanligini ko'rsatib beradi. Demak, bu taom bilan bog'liq. Taom bilasiz, bu ratsion turli xil. Bilasiz, taomlarning o'zi ham turli xil, ya'ni suyuq va quyuq taomlarga bo'linadi.
Quyuq va suyuq taomlar ham o'zi navbatida bilasiz, chorvalar aholiga xos bo'lgan o'sha go'sht, mahsulotlar va sut mahsulotlari orqali iste'mol qilinadigan va dehqonchilik mahsulotlari bilan ko'proq o'sha ko'katlar bilan yoki o'sha bundan tashqari u bilan bog'liq bo'lgan tabiat ne'matlarida tayyorlangan o'sha turli xil go'sht mahsulotlari bilan umumiylashtirib bugungi kunda bu umum madaniyatga aylandi. Etnomadaniyat degan tushunchaga endi biz keldik. Etnomadaniyat nima? Umum millatning bugungi kundagi milliy ongining ma'lum bir ong sezimi natijasida bugun butun millatga nisbatan etnomadaniyat tushunchasini biz qo'llashimiz mumkin ekan. Demak, biz mana shunday bir e'tiborga oladigan bo'lsak, eksponatlar ayniqsa Surxondaryo bugungi kunda etno makon vazifasini o'tib kelayotgan ekan, etnografiya, etnomadaniyat haqida gapirishdan avval yana bir narsani e'tiborga olishimiz kerak. Etnografiya, demak, fan sifatida bizda mana 19. asrda fan sifatida yuzaga kelgan ekan. Etnos bu xalq, grafa yozaman degani. Demak, etnografiya bizga dastlab to'g'ridan-to'g'ri etnografiya fan sifatida emas, arxeologiya bilan hamkorlikda fan sifatida kirib keldi. Keyinchalik 50-60 yillarda akademik Karmshon yozib, yaxshi bilasiz, o'sha ko'proq O'zbekiston hududi bo'yicha etnografiyani rivojlanishda salmoqli o'zini hissasini qo'shdi. U kishi Surxondaryoning o'sha Qarluq qishlog'ida. Keyin bundan tashqari ko'plab Surxondaryoning ham janubiy, ham shimoliy qismlarida Xufor, Jobu, Sherobodda Qizilolma, Vandob kabi qishloqlarda o'zining etnografik dala tadqiqotlarini olib bordilar. Akademik Karimshon yozib, Surxondaryoda bo'lganda, bu yerda Surxondaryodagi qarluqlar bilan birga juzlari, o'sha Dashti Qipchoq o'zbeklar va o'tiroq mahalliy aholi bo'lgan bu yerdagi qadimgi Chig'atoy xalqlari haqida, boringki o'sha xo'jalar haqida ham o'zini asarida berib o'tgan qarluq va qarluqlar haqida. Buni biz keyinchalik yozilgan o'zbek xalqining shakllanish jarayoni asarida ham bu haqda, ya'ni o'zbek xalqining shakllanishini 3 bosqichga bo'lish jarayon bo'lgan asarida ham o'zbek xalqini kelib chiqish haqida nazariy qarashlarda ham uni o'sha ko'plab ham antropologik, ham numizmatik, ham boringki arxeologik ko'plab manbalarga tayangan holda akademik Karmshon yozib o'sha berilgan o'sha o'zining o'zbek xalqining shakllanish jarayoni asarida ko'plab etnografik ma'lumotlarni Surxondaryoni o'sha o'zbek xalqining etnik shakllanish jarayoni asarida berib shunday berib o'tadiki, bu yerda o'tovlar deydi Surxondaryoda yaqingacha 20 asrning 20-30 yillarigacha mavjud edi. Bu narsani biz o'sha ayniqsa Qo'ng'irotlarda Boysun Qo'ng'irotlari deb beradi o'sha asarda. Demak, Boysun Qo'ng'irotlarida deydi, bu o'tovlar ham deydi ko'chma, ya'ni ko'chma holatda. Buni yana turli xil nomlari borligini ham aytadi. O'tovlarni oq o'tov va qora o'tov deb nom beradi. Oq o'tov demak, bu kelin kuyovni o'sha yana kelinni uzatish jarayonida kelin kuyovni o'sha oq o'tov hali buni ya'ni yangi jihozlangan holatda, ya'ni kelinning uyida jihozlagani uchun ko'plab bezaklar, unga nimaday chiroylar berganligi uchun o'sha kelin kuyovga yangi uy sifatida taqdim qilingani uchun oq o'tov deb nom berilganligini biz ko'rib uchimiz. Qora o'tov demak, bu uzoq vaqt o'sha yerda istiqomat qilib, kelinni uyida nima deydi, bezaklar berilmaganligi, oddiy holatda bo'lganligi uchun, ya'ni qora so'zi ko'proq bu yerda oddiy sifatda beriladi, ya'ni qora o'tov deb nom berilishi mana shundan kelib chiqiladi. Demak, biz mana shunday bir holatni ko'rib o'tishimiz mumkin ekanki, demak, biz albatta e'tiborga olishimizga tog'li qishloqlarda ko'proq biz bilamiz, bu yerda paxsali, sinchli, qo'sh sinchli biz uylarni ko'rib o'tishimiz mumkin. Bundan tashqari g'ishli uylar ham bo'lganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Xo'sh, nima uchun? Demak, o'sha tog'li hududlarda sinchli, qo'sh sinchli uylarning qurilishiga asosiy sabab, demak, biz o'sha zilzilaga bardosh bo'lishi, kuchli shamollarni nima silkinishiga o'sha qarama-qarshi o'sha nima deydi, e'tibor qilinishi hisobiga o'sha shamolni, yana tog' relyefini ham e'tiborga olgan holda qurilganligini biz e'tiborga olishimiz mumkin. Demak, sinch bilan yog'och o'sha birgalikda qurilgan uy albatta mustahkam bo'ladi. Bu bejizga emas. Bilasizmi, bu demak, xalqimizni azalda an'anaviy o'sha o'ziga xos ota bobolardan o'tib kelgan tajribalari bo'lganligini nima qiladi, bizga ko'rsatib beradi. Biz mana shundan kelib chiqib o'tishimiz mumkinki, Surxondaryoda demak, tog'li hududlarda demak, bu nima ko'proq demak, sinchli, qo'sh sinchli, keyinchalik paxsali uylar va g'ishli uylar tarqalganligini ko'rishimiz mumkin. Tog'li uyda tog'ning tabiiy o'sha geografik joylashishiga qaramay uy qurish holatlari bo'lgan. Masalan, biz shunday bir
e'tiborga oladigan bo'lsak, ko'proq o'sha tog'ning o'sha tekis va notekisligi, daryo bo'yiga yaqin joylashganligi va shunga qarab, shunga mos holatda uylarni qurib, o'sha uydan nima ajdodlardan avlodlarga o'tib kelganligini va bugungi kungacha hattoki biz mana shu tog'li qishloqlarda qo'shnichi uylarni ko'rib o'tishimiz mumkin. Qiziq tomoni agar e'tiborga oladigan bo'lsa, o'tov uy bilan, masalan, ko'chma bo'lish bilan birga qo'shnichilar yoki yaksinchilar yoki biz paxsal uylar bir tomoniga e'tibor qilishimiz kerak. Albatta qo'shnichi uylarda sandal bo'lgan. Demak, bizda ajdodlarimiz o'tmishda o'sha ma'lum bir o'sha qo'shnichilar yaksinchi uylarda sandalni, ya'ni uyni o'rta qismida mehmonni kelgan mehmonni ham nima kunning sovuq kunlarida ma'lum bir u yerda o'sha oyog'ini yopib xontaqda qo'yilgan isinishgan. Etnografiyani ko'plab sohalarga bo'lib o'rganishimiz mumkin. Biz boya yuqorida aytib o'tdim, etnografiyani asosan biz sohalarga qarab uni lingvistik jihatdan o'rganishimiz mumkin, ya'ni xalqlarning tilining o'sha kelib chiqish sohalariga ko'ra etnografiya alohida nima deydi o'sha lingvistik jihatdan o'rganiladi. Etnografiyani yana tarixshunoslik nuqtai nazaridan o'rganishimiz mumkin, ya'ni manbalarga tayangan holda etnografiyani tadqiq etamiz. Bundan tashqari etnografiyani bugungi kunda etnologiyaga aylanyapti bizni mamlakatimiz, ya'ni madaniy antropologiya degan tushuncha ham kirib keldi fan sifatida. Yaqin-yaqingacha biz etnologiya degan bo'lsak, bugun xorijiy dunyo mamlakatlarining tajribalarida madaniy antropologiya degan tushuncha kirib keldi. Bu nima degani? Ya'ni nazariy jihatdan ilgari biz ko'proq etnografik davlat tadqiqotlarida o'sha tabiat bilan o'sha insonlarning qurgan turar joylari yoki ular tomonidan kiyilgan kiyim kechaklar haqida boringki taomlarni umumiy o'sha qanday holatda bo'lganligini o'rgangan bo'lsak, endi madaniy antropologiyada inson omili o'rin tutadi. Inson qay darajada o'sha madaniy antropologiyada inson muhim o'rin tutgan? Nima uchun o'sha moddiy mahsulot ne'mati bo'lgan o'sha kiyim kechak nima uchun kiygan? Chunki kiyim kechaklar ham turli xil bo'lgan. Mavsumiy kiyim kechaklar, erkak va ayollar kiyimlari, qariyalar va bolalar kiyimlari, bundan tashqari e'tibor qiladigan bo'lsak, marosim kiyimlari ham bo'lgan. Mana shu narsalarda inson, demak, kiyimni faqatgina isinish yoki sovuqdan saqlanish uchun emas, o'sha insonda o'sha qalin ma'lum bir davrda yashash jarayonida ma'lum bir qandaydir vazifani bajaradigan insonda o'sha yoshiga qarab yoki o'sha jinsiga qarab boringki marosimga qarab kiyinish odati bo'lganligi insonni mana shu narsa ham demak muhim o'rin tutganligini biz ko'rib o'tishimiz mumkin. Bundan tashqari etnografiyani lingvistik tarixshunoslik, mana biz hozir aytib o'tdik, mandariy antropologiya yo'nalishi rivojlanib taraqqiy etib kelyapti. Bunda ko'plab nazariy metodlar bor. Evolyutsionizm masalan olib qaraydigan bo'lsak, ya'ni oddiylikdan murakkablikka qarab o'zgarib borishi. Etnografiya sohasida biz ko'plab hozir nazariy metodlar haqida aytdik, madaniy antropologiya sohasi bilan bog'ladik. Madaniy antropologiyani o'zi ham bir necha nazariy metodlarga bo'linadi: evolyutsionizm, diffuzionizm, funksionalizm va boshqa strukturalizm kabi ko'plab nazariy metodlardan iborat. Masalan, evolyutsionizm nazariy metodida o'sha etnografiyani bugungi kunda etnologiya fan sifatida aylanishida, endi bugun biz madaniy antropologiya sohasi deb qarab oladigan bo'lsak, etnografiyani ma'lum bir sohasida, bunda o'sha oddiylikdan murakkablikka qarab, masalan, uy joy qurilishlarini oladigan bo'lsak, uy joylar dastlab kapa yoki chayla ko'rinishda bo'lgan. Inson bugungi kundagi turar joylarga ko'p qavatli uylarga birdan kirib kelmadi. Bilasizmi, o'tmishda oddiy tabiatda o'sha u kapa o'sha g'orlarda yashaganligi, masalan, biz Surxondaryo viloyat teshik toshni bilamiz yoki o'sha Boysunda joylashgan teshik toshni olib qaraydigan bo'lsa, u g'or bo'lgan, u tabiiy insonda yashash uchun u makon bo'lgan, inson uni qurmagan. Tabiiy o'sha inson istiqomat qilish uchun o'sha hayvonlardan, issiqlikdan, sovuqlikdan yashash uchun o'sha makon bu qismini xizmat qilgan, uy joy vazifasini bajargan. Lekin bugun keyinchalik ma'lum bir davrlar o'tishi bilan o'sha paleol davrdan mezolit davrga o'tishi bilan o'sha qarang, evolyutsionizm nazariyasi ketyapti. Oddiylikdan murakkablikka o'tish sari chaylab qurdi. Keyinchalik kapa, keyin lochiq, lochiqdan keyin o'tovga o'ta boshladi. Ko'rasizmi? Oddiylikdan murakkablik sari ketyapti. Demak, bu evolyutsionizm nazariyasi. Endi funksionalizm nazariyasiga o'tamiz. Funksionalizm nazariyasini biz ko'proq kiyimlarda kuzatamiz. Nima uchun? Men kiyimlarga alohida to'xtatmoqchiman. Agar e'tibor qilsangiz, naqshi bezaklar turli ramziy ma'nolarga ega. Ko'proq buni biz ayollar kiyimida ko'ramiz, erkaklardan ko'ra. Nima uchun? Chunki ayollarimiz ko'proq o'sha o'zini ramziy ma'no, ya'ni alohida erkakka qaraganda o'zlarida nima ayollik belgi
iffat, o'zi xos xususiyat, ramziy ma'noli, gullik kiyimlar ko'proq. Erkaklar ko'proq oddiy kiyinishga harakat qilsa, bir xillik kiyimlarga, rangli bir xil bo'lgan kiyimlar, ayollarimiz turli, guli katta yoki guli kichkina bo'lgan yoki turli xil naqshi bezaklar berilgan, o'sha biz aytamiz, o'sha guldagi ma'lum bir gulning o'sha nima deydi, joylashuvi, kiyimda ko'proq qo'llanishi nima uchun? Gul bu hayotni davom etishini ma'nosini bildiradi. Gul demak yana shunday bir ma'noga egaki, gulda bu o'sha naqshi bezaklarda biz shuni ko'ramizki, demak gul bu o'sha yoshlikning ma'nosini bildirar ekan. Ayolning go'zalligi, ayolning go'zalligini yana bir ochib ko'rsatar ekan. Endi erkaklardan yo'qmi bunday bosh kiyim deydigan savol tug'ilishi mumkin. Funksionalizm nazariyasi bor, do'ppida ko'rishimiz mumkin. Ayollarimizning bosh kiyimida, masalan, ayolning bosh kiyimidagi do'ppi bilan erkakning bosh kiyimidagi do'ppida farq bor. Qanday farq bor? Biz agar e'tibor qilsak, erkak kishining bosh kiyimi do'ppisida popugi kichkinaroq bo'ladi, ayolda bu popuk uzun bo'ladi va naqshi bezaklar ayolda kattaroq to'qiladi. Ko'rasizmi? Kattaroq to'qiladi. Bu narsa o'sha qarang, geometrik shaklda, agar dunyoning, demak, aylana shaklda, agar biz boysuni do'ppini oladigan bo'lsak, boysuni do'ppi aylana bo'ladi. Yerning aylana shaklda ekanligi ma'nosini, ramziy ma'nosini anglatadi. Agar tush do'ppisini olsangiz, to'rtburchak shaklda bo'ladi. Farq qiladi bir-biridan. Nima degan? Funksiyada bo'yda xususiyat. Ya'ni to'rtburchak ekanligi bu dunyoning to'rt tomoni ekanligi. Janub, shimol, sharq va g'arb ma'nolarida keladi. Biz men buni o'sha kitob ilmiy manbalarda va bundan tashqari o'sha davlat tadqiqotlari axborotlari olib borganimda ham axborotchilar mana shunday so'zlarni aytdi. O'sha qalampir shaklini ko'rishingiz mumkin. Lekin boysuni do'ppisi siz buni ko'rmaysiz. Boysuni do'ppida oddiy o'sha ma'lum bir chiziqlarni ko'rasiz. Chiziq nima? Chiziq o'sha ustaning o'sha do'ppini tikadigan erkaklar do'ppisida biz boysuni do'ppida ko'radigan bo'lsak, naqshi bezaklarni ko'rasiz. Har bir naqshning o'zini ma'nosi bor. Ya'ni o'sha quyoshni o'sha nima deydi, aylana shaklda o'sha quyoshga qiyos hayotning yana Surxondaryoning issiq bo'lganligi uchun iqlimi o'sha quyoshga timsol sifatida olinganligini biz ko'rishimiz mumkin. Hurmatli teletomoshabinlar, Moziyga sayohat ko'rsatuvimizning navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.